Andasın kullasın yaratken igem Uzudan uzgege muhtaç kılmasın Ahirge bir günlük ömrün kalsa ham Hayatta hiç kimge künün kalmasın Mendasın kullasın yaratken igem Uzudan uzgege muhtaç kılmasın Ahirge bir günlük ömrün kalsa ham Hayatta hiç kimge künün kalmasın Kimlerdir nam verip küsatmağı var Köksünge tık kadap izletmağı var Kimlerdir nam verip küsatmağı var Köksünge tık kadap izletmağı var Sen kim edin diye buzletmağı var Hayatta hiç kimge künin kalmasın Yaxşılar Doim g'alaba qozonadi. Rahmat. Arzimaydi. Atxam aka, boshqa ichmang. Bunaqa yurish yaxshi emas. Bu unga o'xshab gapirdingmi? Bilasam. Men bu yaxshi ko'rardim. Ahvolingiz qarin, shu yaxshimi hozir? Mana bu dunyoda bitta buvim bordi. Bu vis ko'rganlarida hozir xafa bo'lardilar. Men buvimni yaxshi ko'rardim. Buvim menga mehribon edilar. Mana endi bu dunyoda hech kimim yo'q. Men borman. Hech kim buvim bo'la olmaydi. Hatto sana, tushundingmi? Menga mehribonchilik qilma. Sen menga hech kimsan, tushunding? Yo'qol. Alo. Ha, Shahrizoda? Assalomu alaykum, xola. Va alaykum assalom. Ha? Nima bo'ldi? Nima yig'layapsan? Oyim, ancha masalari yo'q. Sizni so'rayaptilar. Iloji bo'lsa, kelib ketsangiz yaxshi bo'lardi. Bo'pti, bo'lam. Yig'lama. Boraman, boraman. O'zing yaxshimisan? Ha, yaxshiman. Xola, kelib keting. Bo'ldi, xavotir olma qizim. Bo'ldi, bo'pti, boraman. Xo'p. Xo'p. Bechora Sinam. Voy. Bechora Sinam. Şu ahvolga tushganingni sezmay qoldimmi? Meni kechir Sina. Oyi, nima bo'ldi sizga oyi? Tuzumisiz? Yaxshimisiz? Xolining ahvoli og'irlashib qoldi.
ko'rib kelmasam bo'lmaydi, bolam. Bo'ldi, oyi, borib kelamiz, ko'rib kelamiz. Siqilmang, hop, faqat. Borib kelamiz, oyi. Bo'pti. Xo'p, hop, kelaman, hop. Yuray dorimni motga. Hop. Ey Xudo, o'zing shifo bergin, Alloh. Ilohim, yaxshi bo'lib ketsin. Ey Xudo. Alo. Alo. Assalomu alaykum, o'g'il aka. Va alaykum assalom. Men ko'kaman. Ey ko'ka. Yaxshimisan? Sog'lig'ing yaxshimi? Yaxshi aka. Ha, yo'q bo'lib qoldi. Yuribman aka. O'zingiz yaxshimisiz? Yaxshiman. Siz bilan ko'rishib gaplashsak bo'ladimi aka? Tinchlikmi? Tinchlik aka. Yaxshi. Hozir men turgan joyni manzilini tashab qo'yaman senga. Bo'pti, rahmat aka. Bo'pti, xo'p. Voy. Voy, boshi. Mahalle endi bu dünyada hiç kimim yok. Man borman. Hiç kim buğum bol almaydı. Hatta sana, şundayım mı? Menge mihribançılık kime? Sen menge hiç kimsen, şundayım. Yukal. Vay ahmak. Firuza. Buldu. Qimirlama. Yotur, yotur. Yaxshimisan? Tuzumisan? Qimirlama. O'zimiz seni. Jonim seni. Yaxshimisan? Seni ko'rgani kelgandim. Ahvollaring yaxshimi? Jonim seni. O'zim o'rgilib ketish endi. Meni kechir. Sen shu ahvolga tushishingga men sababchiman. Bunaqa ahvolga tushib qolganingni ham sezmay qopman. Josina, meni kechir. Anaqa demay. Josina. Hammasiga men aybdorman. Yo, yo, yo. Sen aybdormassan. Siz meni kechiring. Unaqa dema. Sizga ko'p yomonlik qildim. Sizlarni ko'chada qoldirdik. Birinchi nabaringizni tushib qolishiga ham men aybdorman, opa. Hammasi meni deb bo'ldi. O'shanda noraga to'g'ri bergan edim. Ishonmayman, Sina. Ishonmayman. Meni kechiring. Mana endi Xudoim meni jazolayapti. Qo'y. Bo'ldi. Qilma qilgan gunohlarimni jazosini olyapman.
Meni kechiring, opa. Bo'ldi. Mayli, hammasi o'tib ketdi. O'tib ketdi. Seni allaqachon kechirganman. Meni baxtimga sog' bo'lsang bo'lgani. Seni yo'lingdaman, sinim. Hech kim xavotirma. Endi har doim birga bo'lamiz, xo'p. Nima kamchiliklaring bo'lsa, hammasiga tayyorman. Opajon. Faqat taslim bo'lmagin, xo'p. Sen xudo xolasa davolatamiz. Nima kerak bo'lsa, hammasini qilaman. Sen faqat taslim bo'lma, xo'p. Birga kurashamiz, xo'p. Yoningdaman. Opajon. Men uchun umuman. Men uchun jon kuydirmang, opa. Men bunga arzimayman. Yo'q, unaqa dema. Sizga munosib singil bo'la olmadim, opajon. Yo'q, unaqa dema. Meni kechiring. Bo'ldi. Bo'ldi. Yig'lama. Bo'ldi, kechiring. Josi. Yo'q, xudojon. Ko'rasan, hammasi yaxshi bo'ladi. Agar o'lib qolsam. Mendan rozi bo'ling, opa. Unaqa dema. Mendan rozi bo'ling. Sen hali ko'p yashaysan. Bilasan-ku, men bormi yoningda. Xo'p. Opajon. Jonsin. Alisher aka, kechiring. Bizni kechiring. Alisher akamda ayb yo'q. Hamma ilani kechir. Hamma ayb menda. Bo'ldi, qil. O'tib ketdi. Yo'q, bo'ldi. Kechirdik. Hammamiz kechirdik. Opajon. Bo'ldi, sinim. O'zingni qiynama hozir. Senga asabiylashi mumkin emas. Yo'q, yig'lama, jon sinim. Opajon. Opajon. Dadam tushimga kiribdilar. Meni yo'llariga chaqiryaptilar. Unaqa dema. Meni qo'rqitma, sinam. Men ularning yonlariga ketaman. Hali yashaysan. Dadam mendan xafa bo'ptilar. Sizga qilgan yomonliklarim uchun xafa bo'ptilar. Opa. Opacha. Nega meni o'shanda urishmadingiz? Nega yuzimga shapaloq urmadingiz? Nega urmadingiz? Jonim sinim. Seni yaxshi ko'raman, sinim. Sen meni jigarimsan-ku. Onamga va'da berganman. Hamisha seni yoningda bo'laman deb va'da berganman. Lekin men va'dam ustida tura olmadim. Menam yaxshi ko'raman seni. Menam yaxshi ko'raman. Charchadim, opa. Bo'pti, bo'lmasa gapirma. Charchadim. Xo'p. Charchadim. Jonim. Xudo xolasa yaxshi bo'lib ketasan. Biz yoningdamiz. Iloyim, umring uzoq bo'lsin. Assalomu alaykum, o'g'il aka. Va alaykum assalom. Qalaysan, ko'ke? Rahmat, Xudoga shukr. Sog'lig'ing yaxshimi? Rahmat, yaxshi aka. Ancha o'zgaribsanmi? Ha, aka, o'zgardik. Yangi ishlar boshladim. Xudoga shukr, hammasi yaxshi. Sizdan bilaman, qarzim bor aka. Yem masalasi bo'yicha. Sizda bo'lsa kerak? Ha, esimda. Siz bilan ozmi ko'pmi ishladik. Tushunib yetdim hammasini, aka. Hisob raqamingizni bersangiz qarzimni qutulmoqchi edim. Rostdan ham
Anca o'zgaribsan. Lekin o'sha paytlarda bilasan-a, senga qancha ishongan. Bilaman aka, bilaman. Hammasi esimda. Mayli. Hisob raqamni telefoningga tashlab qo'yaman. Yana ko'rishamiz. Xo'p aka. Ko'rib xursand bo'ldim. Rahmat aka. Sog' bo'ling. Omon bo'l. Xo'p. Xo'p. Kunicha sezmay qolgan bo'lsam. Shunchalar bemehr bo'lib qoldimmi? Meni kechir Zina. Xudo xohlasa, hali ko'rmagandek bo'lib ketasan. Ishonaman senga. Sen yengilmaysan. Hali hammasi yaxshi bo'ladi. Faqat sen taslim bo'lma. Singlim. Bemehr opangni kechir. Ketmaysizmi? Yo'q. Rahmat, yaxshi yetib oling. Bilaman, mandan jahlingiz chiqqan. Sizga nisbatan xunuk ish qildim. Lekin bu ishga shunchalik jahl qilish shart emas-ku? Men jahl qilayotganim yo'q. Hammasi joyida. Ko'nglingiz to'q bo'lsin. Siz aytgan gaplarni o'ylab ko'rdim. Menga hech narsaning qizig'i yo'q. Asosiysi do'stligimizni saqlab qolsak bo'ldi. Do'stlik? Yaxshi. Bilasizmi Feruza? Siz, Sabina, Laziza, Oybek. Hammalar men uchun oddiy kursdoshsizlar. Tashab qo'yay demoqchi edim, mashinam yo'q. O'zingiz yetib olarsiz. Qodir xonagacha otlay qiziqasi. Ha endi. Mani muvaffaqiyatimga shu otlar sababchi bo'lganidan keyin qiziqamanda. Nimagaki erishgan bo'lsam, hammasiga mana shu otlar sabab bo'lgan. To'g'ri. Bu qiziqish mani ota-bobomdan meros. Shu otlar bilan katta bo'lganman. Yusuf Xon Turkiyaga ketibdimi? Ha, Turkiyaga ketdi. Ishlarimiz bor edi. Ano ish bo'yicha jo'natdingizmi? Yo'q. O'zini zavodining ishlari bilan ketdi. Bu ishni sandan boshqasiga aytganim yo'q. Hech kim bilishi ham kerak emas. Ha, yo'g'i, bo'ldi, tushundim. G'ayrat Turkiyaga ketibdi. Yo'q-ku. Uyodagi zavoddagilar bilan kelisholmay qopti. Uni aksiyalarini sotib olishmoqchi ekan. Shunaqa degan. Ha, shunaqa. Menga qara. O'sha aksiyalarni biz sotib olsak-chi? Bo'ladimi? Bo'ladi. Qiziqib ko'rish kerak.
Agar bizga foyda keltiradigan bo'lsa, shuni qilamiz. Qiziqib ko'r. Lekin g'ayratga ham ziyoni tegmasin. Darhol quda. Ozgina aqlimni kiritib qo'yamiz bo'ldi. Tushundim. Bo'lmasa, qani yurchi. Hozir eng asosiysi Rashid. Assalomu alaykum ona. Ke bolam. Yaxshimisiz ona? Yaxshi bo'ldi. Yoki yuragingiz bezovta qilyaptimi? Ha, ozgina. Dorimni ichib oldim bolam. Xavotirsiz joydami? Hammasi joyida. Doktor chaqiraymi? Yo'q, kerak emas bolam. Hammasi yaxshi. Nimadir muammo bo'ldimi? Bugun Xolin oldiga borib kelgandim. Yana sizga nimadir deyishdimi ular? Yo'q. Hech narsa deyishgani yo'q. Shahrizoda qo'ng'iroq qilib, kelmasangiz bo'lmaydi deb yig'ladi. Nima xohlashyapti ekan? Hech narsa xohlashayotgani yo'q. O'z ko'zim bilan ko'rdim bolam. Xolin ahvol yomon. Bir joyda yotib qolgan. O'rnidan tura olmayapti. Ko'rinishi ham yomon. Ranglari ham oqarib ketgan. Hech narsa yemayotgan ekan. Shuning uchun ko'rib chidolmadim. Ahvolini ko'rib. To'g'ri. Ular bizga yomonlik qilgan bo'lishi mumkin. Jon bolam. Nima bo'lgan deyo? Meni jigarim. Ke. Yordam bera qolaylik. Savob bo'ladi axir. Jon bolam, yodimay ket. Yig'lamay ona. Sizga aytgandim-ku, yordam beraman. Mayli. Nima qilsa qilishaversin. Hamma qilganlar o'ziga. Xo'p. Yordam beraman. Faqat siz yig'lamang. Rahmat bolam. Siz bizga keraksiz. Sog'lig'ingiz asrang. Ularni o'ylamang. Umringda baraka top bolam. Ertaga Nora bilan Nigorani poliklinikaga borib kelib, keyin pul tashab kelaman. Xo'p. O'zim kasalxonasini ham gaplashib beraman. Rahmat bolam. Jonim bolam. Faqat siz siqilmang. Xo'p. Bo'ldi, o'yla. Hammasi yaxshi bo'ladi. Pul topiladi. Siz topilmaysiz. Bo'ldi ona, bo'ldi. Nimadir yedingizmi? Ishtaham yo'q bolam. Unaqasi ketmaydi. Hozir men Noraga aytay, u bu narsa tayyorlab beradi. Nimadir yegisi kelgan bo'lsa ayting, o'shani muhayyo qilamiz. Rahmat bolam. Yaxshi sen bor ekansan. Hammasi yaxshi bo'ladi. Hammasini o'zim ertaga hal qilaman. Siz o'ylamang. Xo'p bolam. Bo'sh yomon bo'lsin. Hozir Noraga aytaman. Ovqat qilib, keyin birga ovqatlanamiz. Rahmat bolam. Bo'ldi ona. Xo'p. Yaxshi o'g'lim bor. Bo'lmasa nima qilardim? Harishni javobi bor ekan-da. Tavba qildim.
Keçiriz. Eşitaman? Menga Guli kerak edi. Gulini kim bo'lasiz? Tanishman. Hoz chaqiraman. Xo'p, hoz chaqiraman. Guli? Ha? Seni pastda bir bola kutyapti. Kim? Bilmadim. Kim ekan o'zi? Bilmadim, o'zidan bilasan. Alo. Alo. Shahsanam. Labbay aka. Tez otxonaga kir. Xo'p, xo'p bo'ladi. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshimisan, Guli? Yaxshi. Kecha noto'g'ri ish qildim. Bilaman. Seni xafa qilmoqchi emasdim. Sendan uzr so'ramoqchi edim. Labbay Bahrom aka. Shahsalim. Ertaga vaqtliroq kelgin. Sen bilan birga G'ayrat boy oldiga o'tib kelamiz. Bahrom aka, ertaga o'qishga chaqirishgan edi. Ustozim kelmasa bo'lmaydi degandilar. Agar yo'q demasangiz, ertaga o'qishga borib kelsam. Mayli. Bo'lmasa Abduvaqta kim bilan o'tib kelarman. Xo'p, sen o'qishingga borib kelaver. İlhom xonasini to'g'irlab qo'yinglar. Bo'p, u ham ertangdan kelib qoladi. Bollarga aytsang, bollar o'zi to'g'irlab qo'yishadi. Yaxshi. Sen Istanbulda shuncha vaqtdan berasan. Shu vaqt ichida menga qizimdek bo'lib qolding. Yaxshiyamki bizni hayotimizga kirib kelibsan. Ali kelangiz bizga juda ham yaqin bo'ldingiz. Hamma ishlarimizni bemalol sizga topshirib qo'ya olamiz. Ishongan insonimiz bo'ldingiz. Ikkingizni ham juda yaxshi ko'raman. Biz ham seni juda yaxshi ko'ramiz. Rahmat. Qizim, aytgancha, meni farzandlarimni hayoti tinchmi? Hammasi joyida. Ha, ota, xavotir olmang. 2 kundan keyin ketasan. Ha. Ketishingdan oldin hammasini yig'ib bir o'zbekcha osh qilsak, nima deysan? O'zbek oshidan yegim keldi. Rostdanmi? Sen uchun o'zbek guruchidan qilamiz. Buncha yaxshi. Yaxshi. O'zbek guruchidan palov qilamiz. Xuddi sen yoqtiradigan va ishimizni boshiga duo qilamiz. Xo'p dedi, bo'ladi. U holda men ketdim. Ishlarimni bitiray. Juda ham ishim ko'p. Shirkatga borasanmi? Ha, shirkatga borishim kerak. Yaxshi, unda tezroq kel, seni kutamiz. Xo'p bo'ladi dedi. Tezda kelaman ishimni bitirib. Yaxshi, ehtiyot bo'lib borib kel. Yaxshimisiz, Xudo xola? Ha, shukr. Yaxshi o'tiribsizlarmi? Ha. Haligi katta keliningiz yo'qmi? Yo'q, ishda edi. Voy. O'tgan safar keluvdim. Jahli chiqib turgan ekan. Hamma alamini mendan oldi-ya. Voy.
Tövbe kıldım. Ne mi buldu? Vay hayran mı? Bitti kiçkine yine kafeye aludum. Şunge maslahat olaydı kesen. Vay. Kayadı yu geplerini geperip rossa hafa kıldılar ya. Vay. Dişliyim ne madı da olsun. Hayran mı? İrimi hamma muammoladı. Siz ayıp dorsuz dedi. Siz gap taşıyısız. Buydu gapı oborup erizge yetkizasız dedi. Hakkı da hala siz bilasız ku. İrimle alaka yok 20 yıldan beri. Anı kuneyem kip kittim siz oldizge. Rosa hafı buldum. Keçesi bile uykum kemadı. Siz oziz çüntürüp etip koyayım. Ne doğru oylamasınla. Meni umuman bu işle de alakam yok. Doğru. Kaçarlardır yamalı kıyandırman. Lekin hamması hazı otup gitken. Hamma ayıbımı çünüp yettim. Oziz yatağı bilen çüntürüp geplaşıp koyayım. Meni ne doğru çünmasınla. Bana havarım yok eken. Menge indengen yok. Bu masam uzun geplaşıp koyardım. Ben bugün işten kesin ki, geplaşamam, siz hafı bulmayın. Ha, umma gayret ekebilen alakam yok. Beni yanım bir kegende hayda var gelme kemiyindim. Şunlarını yakışlayıp çüntürüp koyun iltimas. Ha. Siz amına doğru düşünmeyindip, yanınızda hicalet bulmayıp, oziz gayetkeni kegemme. Mayla bulması, oziz çüntürüp koyarsız, min barayı dua kılın. Ha, ilahani. Yaxshilikim bo'lsin. Alloh amin. Alloh xush kelibsiz. Shu vaqt bo'ling, sog' bo'ling. Rahmat. Keling boshqa. Xo'p. O, diplomat. G'ayrat ketgani bilan men shu yerdaman. Aytganimni qil. Ya, xormang. Keling. Yaxshi misiz? Rahmat. Qani o'tiring. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. O'tiring. Iloha amin. Allohu akbar. Yaxshi keldinglarmi? Rahmat. Bu G'ayrat bo'yimi? G'ayrat ketgan. Tinchlik mi? Ha. O'zida ishim bor edi. Ish masalasi bo'lsa, bemalol aytishingiz mumkin. O'zim hal qilib beraman. Qachon keladi? Bir hafta mumkin. Hali aniq emas. Shunaqa deng. Unda kelganda o'zi bilan ko'rishib olamiz. Bizi vaxtımız sel, tığızıra. Kanı amin. Yaşılıyı bulsun, Allah akbar. Allah akbar. Aman bulayım. Böyle. Ye. Assalamu aleyküm hake. Ve aleyküm assalam. Yaşı mısın? Rahmet. Assalam. Mayla aka. Keyote. Bular nimaga kepti? G'ayratda ishi bor ekanmish. Tanisanmi? Ha. Ozmas. Diplomat kelmadi. Yo'q. Men uni bir ishga jo'natganman. O'sha yerga ketdi. Shosalim? Ha. Ishlaring yaxshimi? Ha, yaxshi bo'ladi. Mashinam ustaxonada deding. Nima bo'lgandi o'zi? Tinchlikmi? Ha. Odam urib yorgandim. Ye? Hiç narsa qilmaganmi? Yo'q, unchalik emas.
Ha, hozir ham shu muammolar bilan yurtman. Ha, tushunarli. Agar bilasan-ku, mashina ishxonani kiydi. Shunaqa. Hozir ishxonadagilar bilan ham kelishmovchilik bo'lyapti. Mashinani joyiga qo'yib qo'yishim kerak. Bu yerda mana bunga xarajat qilishim kerak. Xullas, yaxshi emas o'rtoq. Mayli. Siqilma. Nimadir yordam kerak bo'lsa, aytib tur. Qo'ldan kelgancha harakat qilamiz. Ja sharoitimiz zo'r bo'lmasa ham amallaymiz. Rahmat. Siqilma, hammasi yaxshi bo'ladi. Xo'p. Mayli, men ishxonaga o'tib kelay bo'lmasa. Xo'p, xo'p, ko'rishamiz. Ko'rishamiz. Shularmi yangi mollar? Ha, yangi mollar shular. Mana men bular ham yangi keldi. Bularning narxini 700 mingdan qo'ydik. Nima deysan, o'g'ri? Yaxshi, bo'ladi. Kim mana bular? Yangi tovarlar. Bular komplektmi? Ha, bular komplektlar, tepa pastlar. Yaxshi. Kim mana? Bahorgi mavsumga ham mollarimiz bor. Mana bu tuflilar kelgan. Narxlarni ham o'zing bilan kelishganda qo'ydik. Mana men bular ham yangi kelgan. Mamishimlar. Bahorga 700 ming so'mdan. Yaxshi. Yanachi. Mana bahorga zamishlilar ham kelgan. Nima deysan? Aytgan tovarlaringni olib keltirganmiz. Mana sen aytgan remenglar. Chegirmalar tugadi, ha? Chegirmalar tugab bo'ldi. Bular nimchalar? Nazokatxon, Labiyojon. O'sha kun gaplarni qudaga indamang desam, baribir aytibsiz-da. Oyjon, to'g'risi aytmoqchi emas edim. Lekin o'sha kuni jahlim chiqib turgandi. To'satdan kelib qoldilar. O'zim ushlab tura olmadim. Lekin oyjon, men nohaqmidim? A to'g'ri gapni gapirdim-da. Kimdir gapirish kerak-ku? Qachongacha indamay yuramiz, oyjon? Siz hozir bilmaysiz-ku. Ular rost gapiryaptimi, yolg'on gapiryaptimi? Shu paytgacha biror marta rost gapirdimi, oyjon? Hamma gapi yolg'on. Hamma ishi yolg'onga qurilgan. Pushaymonligi shundoq ham ko'rinib turibdi. Eri bilan aloqasi yo'qligini yaxshi bilamiz. Kelib uzrini aytib ketuvdi-ku. Oyjon, menga ham shunaqa dedi. Lekin baribir men ishonmayman. Mana ko'rasiz, hali mana shu ishlarni oxirida hammasiga mana shu ayol sababchi bo'ladi. Sizga kelib olib rol o'ynayapti, xolos. Yana o'sha kuni uyalmay kelib turib, yana sizga kelganini qarang. Mana shundan ham bilsangiz bo'ladi-ku, oyjon. Yo'q, shunchalik ham yuzsiz bo'ladimi, a, bu ayol? Uf. Xo'p, gaplaringiz to'g'ri bo'lsa, endi boshqa aralashmang bu ishlarga. Xo'pmi? O'zicha hamma qilmishlariga yarasha o'zi jazosini olaveradi. Siz bu ayol bilan tengma-teng olishsiz, undan farqingiz nimada? Xo'p, ajon. Siz nima desangiz shu. Xo'p. Gapimga tushundingiz-a?
yok yok. Eğer uylanmakçı bozuyuz. Uylanın. Men roziman. Men. Qodirxonni o'rganib chiqdim. U juda ham aqlli odam ekan. Aka, bu do'konni sotilar deb eshitgandim. O'shanga shuni gaplashishga kelgandim. Kim aytdi? Shunaqa gap eshitdim. Andasin qollasin yaratganigam o'zidan o'zgaga muhtoj qilmasin oxirgi bir kunlik umring qolsa ham hayotda hech kimga kuning qolmasin siz meni sabr bilan erishgan baxtimsiz kelta kesakka qanot bersa o'zini ajdarhoman deb o'ylarkan hayotda hech kimga kuning qolmasin Kimlardir nom berib kesatmog'i bor. Ko'ksinga tiq qadab eslatmog'i bor. Kimlardir nom berib kesatmog'i bor. Ko'ksinga ikkinchi bu yoqqa qadamingni bosma. Senga ering to'g'rimi? Muzlatmog'i bor. Opam yordam bera olmaydi. Bizraymay ket. Sen kim eding deya muzlatmog'i bor. Hayotda hech kimga kuning qolmasin. O'zing bergani qimmat bo'ladi. Voyoki bermasa hikmat bo'ladi. Menda sen bergani minnat bo'ladi. Hayotda hech kimga kuning qolmasin. Senga ham vaqt kulib boqsagar asta. Men odam qilganman deydi bir pasta. Do'stkinam ba'zilar shunday pasta. Otanga aytib qo'y. Men bilan o'ynashmasin. Yo'qol. Bu yo'lingdan qayt. Omadingni dushman tortib olmasin. Bu yo'lda yiqilib tortsang-da azob. Hayotda hech kimga kuning qolmasin. Mandasin qo'llasin yaratgan egam. O'zidan o'zgaga muhtoj qilmasin. Oxirgi bir kunlik umring qolsa ham hayotda hech kimga kuning qolmasin.